Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, My House kuzatib borayotganlar. Bugungi video obzorimizda Yakkasaroy tumani Salamatinada joylashgan 3.5 sotuv yer uchastkasiga ega bo'lgan uy-joy. Binoning umumiy kvadraturasi 350 kvadrat. 3ta uyundan iborat, podval 1-chi va 2-chi qavat, 6ta xona va 4ta sanuzeli bor. Bu joyda mana darvoza xona, 3ta mashina sig'arganlik joyi bor va tepasiga bitta xona tushgan, 2-chi qavatdagi zal. Razmeri 8x5. Hozir video davomida 2-chi qavatga ko'tarilganda bu xonalarni ham ko'rsatamiz, to'liqroq ma'lumot berishga harakat qilamiz. Hovlida yozgi kuxna joylashgan, bir burchakda hojatxona va navesi tagida tapchan qo'yish uchun joy ajratilgan. O'rtada zelenaya zona. E'tibor bergan bo'lsangiz, mana asosiy bino 3ta uyundan iborat, podval 1-chi va 2-chi qavat aytganmiz va oldida qo'shimcha yana bir qavatli imorat qurilgan, kichikroq, bu faqatgina oshxona uchun foydalanishga mo'ljallangan imorat. Bu oshxonada 2ta eshigi bor, bittasi imoratni ichidan kiriladigan va 2-chi eshik mana shu joyiga qoldirilgan. Sababi yozgi kuxnaga do'st bo'lishi uchun. Navestegida mana shu ko'rib turgan joylarda tapchan qo'yiladi oshxonada yoki yozgi kuxnada narsa pishiriladigan bo'lsa, tapchanga olib kelish uchun qulaylik bo'lishi uchun shu joylari hisobga olingan. Hovlidan ham uyi podval qismiga tushsa bo'ladi, pajarni bezapasnis qoldirilgan bu joylari va imoratni ichidan ham podvalga tushsa bo'ladigan zinalari bor mana shu joylar. Demak, imoratning ichiga kiryapmiz. Birinchi qavatda oshxona, zal, mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxona va birinchi qavat uchun umumiy yuvinish xonasi joylashgan. O'rtada xol. Prixojkaga kirdik. O'ng tarafimizda hozir hovli tarafdan ko'rsatganimizdek bu joyda oshxona joylashgan. Oshxonani ko'rinishi vitrajni panoramali oyna romli o'rnatilgan hovli ko'rinib turishligi uchun uyda domofon tizimlari ham o'rnatilgan. Zinalarning tagida podsetkasi bor. Ko'rib tursizlar. Bu joyda zal joylashgan. Zal razmeri uzunasiga 8 metr va eniga 5 metrni tashkil qiladi. Romlarning ko'cha tarafiga temir reshotkalari yasatilgan, tayyor uy sotib olinadigan bo'lsa, ortiqcha xarajat bo'lmaydi. Devorlariga atachentali ishlatilgan va patologga balandligi 3 metr 30 santimetr. Har bitta qavat 3.5 metrdan ko'tarilgan. Va hozir toza 3 metr 30 santimetr balandlikda. Bu joyda birinchi qavat uchun umumiy yuvinish xonasi joylashgan. Umitas, bide, umuvalnik va vanna. Turistik firmaga tegishli, yaxshi sifatlilari o'rnatilgan. Va birinchi qavatda joylashgan yotoqxona. Bu yotoqxonaning razmeri uzunasiga 5 metr va eniga 4 metrni tashkil qiladi.
Demek birinci kavatta oşxona, hol, zal, mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxona ve bitta umumiy yuvinish xonasi bo'ldi. Endi uyi ikinci kavatiga ko'tarilamiz. İkinci kavatiga ko'tarilganimizda kichikroq hol. Va xonalarni joylash tartibi. Chap tarafda ikinci kavat uchun zal joylashgan, ota-onalar uchun ajratilgan yotoqxona ve ikkita xona bolalar uchun ajratilgan. İkinci kavatda 4 ta xona bo'ladi. Shundan bittasi zal va 3 tasi yotoqxona. Videonun boshida ko'rsatganimizdek, darvozaxonaning tepasiga 8 ga 5 razmerda zal tushgan. Ko'pchilik biladi, navesi tepa qismidagi xona skvaznyak tufayli sovuqroq bo'lishi mumkin. Shu hisobdan to'pli pol butun xona bo'ylab tashalgan. Demak, bu xona sovuq bo'lmaydi, degani qo'shimcha registr batareyalari o'rnatilgan. Ota-onalarga ajratilgan yotoqxona, bu xonaning ichida alohida o'zini yuvinish xonasi bor. Ve bu joyda ikkita xona bolalar uchun ajratilgan ve to'g'rida ikkinchi qavat uchun umumiy yuvinish xonasi joylashgan. Bolalar uchun ajratilgan yotoqxona. Razmeri 5 ga 4, 20 kvadrat. Bu uyda yaxshi katel o'rnatilgan. Hozir uyning podvol qismiga tushgan joylarni ko'rsatamiz. Bolalar uchun ajratilgan ikkinchi yotoqxona. Bu xonaning razmeri ham bir xil, 5 ga 4. Xonaning o'zingizlar ko'rib, razmerlarini eshitib, guvoh bo'lib tursizlar, kichkina xonaning o'zi yo'q. Demak, ikkinchi qavatda 4 ta xona bo'ldi, shundan bittasi zal, 3 tasi yotoqxona, bittasi ota-onalar uchun ajratilgan va 2 tasi bolalar uchun ajratilgan yotoqxona bo'ldi. 2 tasi o'z yo'q, bittasi radetelskiy spalyani ichida joylashgan ve bittasi ikkinchi qavat uchun umumiy yuvinish xonasi. Endi uyi podvol qismiga tushamiz. Uyi podvol qismi katta bitta xonadan iborat. Gilamda sop qo'yilgan. Kavralanmas, gilam qalin ve kavralandan sifatliroq. Kavralarni bilasizlar, yurgan sari pasayib ketadi. Bu gilam solinganini sababi ham shu sifatlisi solingan. Demak, bitta yaxlit xona. Bu xonani endi o'zingizlar mo'ljallab o'zingizlarga moslashtirib olsangiz bo'ladi.
mashinkina teatr yoki trenajyorni zal qilib foydalansa ham bo'ladi. Bu joyda bitta kichikroq xona xolodniy komnataga ajratilgan va kotel o'rnatilgan. Baxi firmasiga tegishli napolni kotel va 200 litr suv sig'imiga ega bo'lgan gazli boiler. Bu joyda eshigi bor. Hovli qismiga chiqish uchun. Demak, bu joy Yakkasaroy tumanida joylashgan Orientir Salomatina 3,5 sotuv yer uchastkasiga ega bo'lgan uy joy. Binoning umumiy kvadraturasi 350 kvadrat. 6 ta xona, 4 ta sanuzeli bor. Uyga qiziqqanlar 99li 856 780 raqamiga murojaat qilishingiz mumkin.